Birinchi marafonim Samarqandda. Finish orqasi turibman. Finish start 1ta. Birorta совпадение свет yo'q. Men topdim, mana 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 topdim, aytyapman. Isoqov Abdurahmonjon. Alam qiladi, alam qiladi o'zing kelish. Yoki qizing bo'lsa bo'lishi kerak. Yoki o'rtog'ing bo'lishi kerak. Startga 20 minut qoldi. Давай, давай, yo'qotib qo'yamiz hozir bir-birimizni. 5-kilometr. Mansurbek, Nafaka, Ortiqbek. Unda quyosh chiqmoqda. Bizda 12 kilometrdamiz. Tortamiz, tortamiz, tortamiz oyoq uchini. Rahmat hammaga. Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Samarqandga keldim. Bu mani birinchi marafonim bo'lib o'tadi ertaga. Вообще hayajondaman. Mana man finish orqasi turibman. Finish start 1ta. Mana bu bizani mana shu yerdan yo'l olamiz ertaga. Viu. Vahima-ku. Уже manba esa hozir mana bu yerda go'zallik, Registon, Registon, ro'yi zamin. Чётко, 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 чётко. Bu esa Beeline kuchuk. Yoshligimizda Beeline reklamasi chiqardi. Man esa qayerga ketyapman? Aytaymi? Qayerdan yursam bo'lar ekan? Start paket olgani ketyapman. Birinchi marta mana bunaqa expo qilinishi shu paytgacha hali qilinmagan. Bo'ldi. Shu paytgacha hali qilinmagan, chunki man tan seriyasiga qo'shilgandan keyin tan seriyasidagilar expo qilishga o'tdi-da. Shu qator Samarqand ham mana. Офигенно. Hamma davlatlar bayrog'i. Endi bu yil YuNESKOni 43-yig'ilishi bo'lgani uchun birgalikda kollab qilib o'tkazmoqda. Qayerdadir dron uchyapti-da. Vau! Ano shunaqa qanaqadir ipak mato qilib qo'ysa zo'r bo'larmidi? Hali montaj ishlar tugamagan. Офигеть. Bu yerda man chirib ketaman-ku ismimni topgunimcha-chi. Bu A ekan. Mana bu R dan boshlanar ekan. Akalar, tezroq chiqsanglar bo'lmaydimi? Onasini yo'qsa. Mana bu esa Asu Post Bukaniki. Wow, Honor. Yandex. Changan, Humo, Lavka. Manga tandik kerak. Ha, man tandik topdim. Tan topdim, tanni, tanni. Medalini ko'rsataman sizlarga. Bu yil erisha olmagan medalimni ko'rsataman. Mana o'sha tanniki. Medali, medali. It's free. It's free and if you are able to solve Что-то medali yo'q. Ko'rinmayapti. Yoki hali olib chiqmadimkin, a? Yo'q. Medali yo'q. Что-то ko'rmadim. Medal yo'q. Dagan Sport, Binmay. Dakam. Manimcha gelosi bo'ladi bu yerda. Так. Mayli, onasini yemsin. Food of for life ekan. Lining hali ochilmabdi mana. Lining endi ochilyapti. Bimay o'sha yerda. Mana bu yerda 10 kilometr, bu yoqda 2 Kids Run. Короче, mana shu yerdan sog'lomman. 42 ni top. Расписка. U yerda расписка to'ldirishim kerak manimcha. Hozir to'ldiraman. Чётко menga yoqyapti. Muomalalarim чётко. Endi man, короче, 42 фиолетовый dedi. Voy, o'zi ham bitta окно si bor ekan, uni ham bor. Xush kelibsan. Короче, tubsizlikning oxiri ko'rinmaganidek, bu yerda 42 da ham oxiri ko'rinmaydi. Hozir menga yopishtirib beradi bu. Ali, Abi, Ha, yo'q. Karimov. O'tgan yili katta bo'lgandi lekin. Пожалуйста, в каком классе вы будете бежать? До свидания, всего хорошего. Rahmat. Mana hozir chapga burilamanda. Ryukzak, futbolka, ryukzak olaman. Школа. Ertaga bizga berishadi школа ni. Ertaga bizga berishadi. Assalomu alaykum. Размер? 3 XL beravering. Manimcha. Bor. Sizga moslashtirib ko'rsangiz bo'ladi. Shart emas. To'xtang, kelay hozir man. Shunday qilib. Ko'nglim to'lmaydi. Futbolkasini o'lchaymiz. 4 XL, 3 XL. Bo'ldi. 2 XL. 2 XL. 2 XL. Keks. Bu katta ekan bu слишком. Mana raqami. Futbolочка mana. Man ismimni topishim kerak. Isokov. Bular hammasi shu. Man topdim, mana, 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 mana topdim ismimni. Isokov Abdurahmonjon. Ya. Ya, конечно, jon, конечно, joni yo'q. Joni faqat pasportda. Hayotda Abdurahmon. Yoki kelinoyin opalarim tilida Abdurahmonjon. Abdurahmonjon. Birorta odam ham yo'q, rasmga olib qo'yishga. Mana bu yerda Samarqand marafonida medallari bor ekan, ya'ni eski. Mana. Bu yilgi Skycampniki, bu esa o'tgan yilgi Buxoroniki, Night Race'niki. Va mana o'tgan yilgi Kids Run'niki. 2025. Qolgan yillarni bilmayman. O'z ana zominniki чётко dedi. Futbolkalari ham bor, eng qizig'i мерч lari ham. Такой пупсик. Пупсик. Рюкзаки. Mana bu yerda Bukaniki. O'zi Samarqand marafonida narsalari Buka bilan hamkorlikda chiqiladi-yu, futbolkalar. Mana. Bu nechinchi yil qilingan bu? Ё-моё. Yo'q, yo'q. Yo'q. Buning nechi xujilari bor ekan. Да, потому что я там что-то взял вообще. Мне нужна S. А так нормально ekan mana. А, бля. Mana bularchi. Mana futbolkasi lekin чётко удар ekan u. Asu, Asuga от души yaxshi ko'raman Asuni. Doim qo'llab-quvvatlaydi marafonda. Вообще респект. U Qozog'iston brendi bo'lib turib, bizani marafonlar поддержка qilishi dahshat. Mana xaritasi bor. Man xaritasini topib keldim. Yo, бля, печать qilishdan yorib tashlabdi-yu. Вообще qoyil, onasini ham. Startni bu yerda olamiz dedi, mana oq chiziqdan. Shunday Shundoq yuramizda, shundoq, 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 shundoq. Короче, ikkita разворот qilar ekanmiz. Общий подъем 756 midi, shunaqada. Balki Samarqandga 42 yugurib xato qilayotgandirman. Но, man uchun faxrli Samarqandda, ya'ni birinchi ilk почин marafonim Samarqandda bo'lishi man uchun yaxshi voqea. Ya'ni чем Toshkent marafonida qilgandan ko'ra. Toshkent marafoni birinchidan issiq bo'ladi. И organizatsiyasi yomon bo'ladi. Chunki aprel oyida o'zi bilasizlar, Toshkentda qanaqa issiq bo'ladi. 30 35 gradus issiq bo'ladi. O. Короче, o'sha yerga nomerni qo'yar ekan, aytdi, ekranda chiqar ekan. Alam qiladi, alam qiladi o'zing kelishi. Yoki qizing bo'lsa bo'lishi kerak. Yoki o'rtog'ing bo'lishi kerak. Sani yoki bir-birlaring rasmga olib turish uchun. Eng yaqin do'stlaring yuz buryaptimi? Siqilma. Mana har yilgidek mana bu eski joyida sahna qurishibdi, lekin bu sahnasi vahima-yu. Вообще-yu. Mana bu yerga odam chiqmaydi, to'g'rimi? Просто DJ turadi o'rtada. Oh my God. Lekin уровень. Уровень, azizim. А так mana buni вообще чётки lab qo'yibdimi? Такой materiallar bilan o'rab. Mana Super Sportdan Start ketolmiz. Doniyor Hoji aka. Ye? Kameralarim bor. Akbar. Ладно, увидимся. Biza rasmga tushmoqchimiz. Doniyor Xo'ja aka nomer olyapti. Здравствуйте. У вас есть? Yo'q, yo'q, man sherigiman. Sizda? Velo lekin zo'r aylantiryapti. Вот, я вам пока. И в зал. Как, фамилия Замзам? Hamroyev. Pasportda lotinchani. Серьезно? Doniyor akaga elita bermoqchi. Ой. Ha, Doniyor aka olavering, olavering. Скромничай. Elita. Oy nima edi? 10. Qachon yuguramiz Akbar elitada? Yo'q qoladi, xudo xohlasa. Doniyor aka elita. Hammasini oldik. Elita. Elita deb yozilmagan-u. Ichida-da. Biz ham nasib bir ikki yillarda elita. 30 kilometr yugurib, anaqasi yo'qolgan, желания si yo'qolgan 1-2 yilda. Mana elitani ko'rsatib. Вообще birinchi qatorlarda start oladi degani bu. Nima bu degani, tez yugurar ekansiz. Doniyor aka, siz ani 5 ta kelingizni yana ikkitaga ko'paytiring. Так, to'rtdan yugursangiz. To'rtdan 5 yugursangiz. 4 ta oldimi? Yana ikkita qo'shing. Yarim soat, 40 minut, 40 minutdan bo'lsa yetadi. Ha. Bu 46 86. O. Четко. Akbar bizga ham nasib qilsin. Zo'r, xudo xohlasa. На меня посмотри. Брат ga ham farqi yo'q ekan. Oldidan bosib o'tib ketaverar ekan. Yaltiroqmi? Salom, salom, Bobur. Yaxshimisiz? Ana Bobur ertaga 10 kilometr yuguradi. Qanday mezi ko'rsating? 18. 108 90. Qanchada kelmoq? Bir urib berdi. A? Bir soat dedim, bir urib berdi. Ha, yaxshi. Chunki qolgan bir soatdan oldingilar AD. Necha soatda kelmoqchisiz endi? 1 soatmi? Bir soatda kelaman. Rekord qo'yaman, birinchi rekord. Man bu yil erisha olmagan, o'sha aytgan. Hozir operator olsa, man keyin olaman. Tanni medalini olib kelishibdi. Xudo xohlasa keyingi yili erishaman. Это серия Тан. Если siz mana bu Olmaota, Bishkek, Samarqand, Baku, O'zbekistonda beshta страна sini yugursangiz, 42 kunda uchrashuvlar olishingiz mumkin. Baku 21, a? Yo'q, keyingi yildan 42 bo'ladi. Yo'q, keyingi yildan 42 bo'ladi. 42 bo'ladimi? Да. Keyingi yildan hammasi 42. Ё-моё! Qalay endi? Брат, совпадение цвет yo'q. Endi formada bo'ladi-da, futbolkasi bor uni, ani oyoq kiyim, boshqalar. Chiroyli qizlar bor. Aka, qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Man dafiga tashlab. Aka, man soat 10 da olganman. 2 soat avval. Hali uni liniya qismidan aka. Assalomu alaykum. Tabriklayman, yaxshi yuribsiz. Rahmat. 2 minut sal kecha qolsiz, mayli. Ne, подъём unaqa yomonmikan yoki oxirida? Yo'q, shamol. Ha, Bakuda ham shunaqa bo'ladi, Bakuda ham. Juda qattiq. Rafael даже 4.5 ga tushib ketdi. Oxirgi 5 kilometrda. Bu safar bo'ladimi endi? Rejalar hali anaqa tuzilmagan. Endi ko'ramiz, qani holatga qaraydi. Yaxshi. Oldingizmi startni? Ha, oldim. Mayli aka, ko'rishamiz ertaga, rahmat. Mana Muhammadyor. 15 ming. Man vlog olgan kelganman, ne o'tga? Muhammadyor Stravada tanishganmiz. Kilometrskiy. Kuchinskiy. Kuchinskiy. Sherigingiz ismi Azbek edi? Azbek. Chiqmadi lekin. Biza Abujan deydi. Biza Abujan. Biza ertaga yuguramiz. Bu yoq kishi ham bitta o'q bilan ikkita quyonni urgan kelganlar. Plyus volontyor, plyus 42 yuguradilar. Bu Samarqandda tog' bog' bo'lsa ham trail qilib yuborishingiz kerak. Hiking qilib yuborishingiz kerak. Niyat bor. Mana shu? Ha, mana shu. Ha, bu rahmat. Bo'ldi, jigar, biz sizni guruhga qo'shdik, o'zimiznikilarga. O'zimizniki siz endi birindan boshlab. Теперь запомни. Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Hozir man mehmonxonani ko'rsataman. Otelda, hotelda. Короче, mana bu четкий koridori. Mana bu tarafiga. Вообще. Bu esa mani xonam. Ixchamgina, kichkinagina. Televizori bor, холодильнigi bor. Mana shu burchakdagi shu o'tiradigan stolmi? Mana shu ixcham. Yow. Как раз endi tushishni boshladi ozganimga. Bu yerda shkaf. Oyna. Yana nima kerak? Yana nima kerak? Hatto Toshkentdagi kvartiram ham shunaqa bo'lsa yo'q demasdim. Man hozir ertaga yugurish paytida qanaqa formada yuguraman, nimalar ishlataman, hozir birma-bir aytib beraman. Bu mani umumiy foydalanadigan narsalarim. Bu yerdagi yarmini o'zim bilan yugurish paytida olaman. Ya'ni futbolka, mayka, обязательно raqam. Man belga taqaman. Belga taqib turib, ichiga cho'ntakchalari bor. Man gellarimni sovlaman. Sakkizta gelim и izotonik. Man hali ehtimolga qarshi shapka и man qo'lga taqaman. Qo'lga. Nimaga qo'lga taqaman? Terlaganimda terni qo'lim bilan bunaqa qilib archish uchun, ya'ni ko'zga tushsa ter achishtiradi, xiralashtiradi ko'zni. И paypoq обязательно. И man bu 0.5 suv idish bu kerak menga, chunki gelni suv bilan ichaman. Soat, eng asosiysi ochki hali ehtimolga qarshi olish olmaslik hali ikkilanyapman. Men bu dorilarni ertalabda ichib olaman. Eng asosiysi krossovka, krossovka. Bu olganimga 2 oy bo'ldi. 500 kilometrni bosib o'tdi. Xo'p, standart o'zi 500-600 bo'ladi krossovkalar umri. Texnologlar aytib bo'yicha. Men bilan dorilar, men bu quyosh nuridan saqlovchi krem. Men bu esa taytsi. Shunaqa gaplar. Ertaga marafonda ko'rishguncha xayr. Men ko'proq uxlashim kerak восстановление bo'lish uchun. Bitta narsani ko'rsatish esimdan chiqib qolibdi. Men buni marafondan keyin kiyib olaman. Ya'ni oyog'im krossovkada qisilib ketgan bo'ladi. Buni kiyib olsam bemalol yengilgina yuradi. Ko'rasizlar, yonadi. Chirog'i bor. Yana hammaga Mana bu yerda gapiring. Hammaga omad. Kim marafonda qatnashayotgan bo'lsa, eson-omon kim nima maqsad qo'ygan bo'lsa, hammasiga erishsin. Mani maqsadim 3 soat 49 minutda yetib kelish, ya'ni sub 4 qilish, 4 soat ichida yetib kelish. Hammaga omad. Salom, salom. Men tayyorman, faqat ichimda ko'p narsa, shortiga ichimda paypoqlanib kelgan. Krossovkalarimni borib kiyib olaman. Chunki hozir уже 6 bo'lib qolgan bo'lsa, o't sovuq, juda ham sovuq. O'tda bir 15 minut qolganda kiyimlarimni almashtirib olaman. Yoki yarim soat qolganda. Omad, afch hayajon. Dahshat. Ko'cha shovqin. Ichki ishlar xodimlari joylariga o'rnashyapti. Volontyorlar joylariga o'rnashyapti. Yo, mana bu startimiz. Разминка qilishyapti kimlar. Registon свет o'chiq. Men esa kiyimlarimni topshirishga ketyapman. Man birinchi qator elitaniki, mana Aniki. Mana bu B. Biz mana shu Bda turamiz. Hayajonlanib ketyapman, onasi yemsin. Birinchi marafonim Samarqandda, bu ramziy ma'noga ega. Exponi kechqurunda ko'rinishi. Круто. Круто. Ano parus kemaga o'xshaydi. Shu startni soat 8 qilsa bo'lmasmikan, a? Startga 20 minut qoldi. 20 minut. Biz mana shu yerlarni topib oldim. Ortiqbek. Zarifjon aka. Biz hozir kichkinagina razminka qilib, endi bir 500 metrcha yugurib qo'yamiz. Bizlarga o'xshagan odamlar ko'p mana. Samarqandda tong otmoqda. Bachalar qayerga ketyapsizlar, ey? Men qolib ketyapman. Qo'l ko'tarib yurasizmi? Ha. Voy, hazami. Bunaqasi qolib ketibdi, men bunaqa qilib yuraman-da. Yu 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 yu. Taksida keldim-da. Ortiqbek, taksida keldim-da. Taksichi nima qilar ekan, yo'llarni berkitib, odamlarni qiynab, xalqni qiynab. Hamma so'kyapti. Mayli, bular qayerdan tushunadi? Tem bo'l, yosh katta amaki ekan. Tem bo'l, mana shu bekorchi odam deb o'ylaymiz hamma. Birinchi marafonim Samarqandda. Qolganda boramizmi? So'yimiz bekorga. Mana velikdagilar liderlarni hamrohi, hammasini orqasida yozilgan. Mana lider 21 da Renasdi. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Birinchi marafon. Odamni bitta mankanman hozir. Hamma razminka qilyapti, tayyorlangan, so'qotgan. Men mana bunaqa mashq qila olmayman, mana bu xalaqit beryapti. Hozir yugurgan. Biz tayyormiz. Biz tayyormiz. Qaltirab ketyapman lekin. 6, 5, 4, 3, 2, 1. We're starting 2025. Omad, yo'qotib qo'ymaylik. We have so much participants. We have this great number of them, and it's wonderful to have them. Wonderful day. Davay, davay, yo'qotib qo'yamiz hozir bir-birimizni. Unda quyosh chiqmoqda. Bizda 5-kilometrga ketyapmiz biz. Bizda 5-kilometr. Mansurbek, Zafar aka, Ortiqbek. Pulsim esa 170. Rekord. Yaxshi ekan. Bizda 12 kilometrdamiz. Пока tirikmiz. Пока hozircha. Voy. Lekin yaxshi. Da. Ana Mansurbek. Mansurbek. Красавчик! Tabriklaymiz. Xayrli bo'lsin. Qalay bo'ldi? Qayerdan keyin boshlandi? 32-dan keyin. U. Tortamiz, tortamiz, tortamiz oyoq uchini. Normal. Salom, salom. Men yugurib keldim. Sal rejadan tashqari bo'lib ketdi, chunki 32-kilometrdan keyin menda sudirga boshlanib ketdi, oyog'imda qaltiroq, tomir tortishlar. Samarqandda podyomlari, baland pastliklari nereal, ishoninglar. To'g'ri 3 keldim. Rejadan tashqari 14 minut. Jalka ketib qoldi. Abu Bakr tank, haqiqiy tank. Hammaga 3:30 da ketdi. 3:30 bo'ldi menimcha. Ozgina men ham kech qoldim, 10 minutcha. 3:20 qilmoqchi edim, sap 3:20. Sap 4 deyiladi u. Sap 4 da. Lekin men o'zimdan faxrlanaman. Birinchi marafonim yomon bas. Kim men bilan yugurgan bo'lsa, hammani tabriklayman. Mana bu bratim mana. Tabriklayman. Tabriklayman, birinchi marafon. Sizni ikkinchi уже. Ha, birinchi. Aka, siz oxirigacha pacemaker bilan yugurdingizmi? Da, da. Men 32-kilometrdachi qolib ketdim men. Bildim. Sudirga boshlanib ketdi menda. Aka. Tabrik. Hammaga aytib chiqadigan bitta so'zim. Mana kontaktlarda marafonец saqlanib qo'ysin. Marafonchi? Marafonchi. Mansurbek. Real marathon runner. Qoyil, uddaladik. Men 4:03 keldim. 4:03? Men 47 keldim. Negadir ko'p aksiryapman. Mana shu yerdan kasal olib ketmasam bo'ldi degan umiddaman. Medali. Endi o'ziga o'xshabdi o'tgan yilgi medaldan yaxshiroq. Qanaqadir eskichalik bor-da mana. Milliycha. O'tgan yilgisi dumaloq oq. Necha keldingiz? 4 soat 18 daqiqa. Yomon emas, birinchisi. Men yorib yubordi, qoching. Necha keldingiz? 4:01. Voy. Nega sap 4 qila olmadingiz? Ozgina. Men ham 4:3 keldim. Yo'q, buni sap 3 qilsa hisoblasa ham bo'lardi. Yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Aka, lekin siz yordingiz. Chotki, men o'ylayman sizni ana 4.5lar kelsa kerak deb o'ylardim, lekin zo'r. Deyarli 4. 2-3 minutdan hal qilmaydi. Paxta qo'yibdi. Mana men Begzadini topdim. Begzadi, taslimmisiz? Taslim. Tan berdingizmi menga? Tan berdingizmi? Ha, tan berdim, taslim bo'ldim. Aytgan hamma gaplarimni qaytmaganman. O'zi hech narsa demaganman. Men 42 ga 4:03 keldim. 4 soat 3. Seryozni? Nima, 3:49 kelmoqchi edim, eplolmadim. Ay, chotka aka bo'laveradi. Bo'ldi, endi mana ertadan yugurishni boshlayman. Yugurganimda motivatsiya yo'q edi, Begzadini yengish degan, chunki esimdan chiqib ketdi. Aka, ko'rdingizmi aka, men bilan raqobat. Chunki meni gorkalar tamom qildi, Samarqand gorkalari. Prям ham qo'lda ko'taradigan ekan. Bo'ldi aka, ertadan ishni boshlayveramiz. Men chiqadi, ulug' shaman o'z shogirdiga dars bermoqda. Mayli aka, mana Mayli. sheriklarim kutib turibdi. Bekzod. Gaplashamiz aka. Ko'rishamiz. Mayli aka, charchamaysiz. Keling. Xayrli kech hammaga. Men ketyapman. Rahmat Samarqand. Dam olib poyezdim bor, ketishim kerak. Ну, от души rahmat Samarqand. Ayniqsa trassalar dahshat ekan. Горка lar, ayniqsa подъём lar. 10 dan 10 beraman balandligi bo'yicha. Rahmat hammaga. Vlogimni tomosha qilganlarga. Qilmaganlar albatta ko'ringlar.